Nima haqida o'ylayapsan? Ertaga Enjini 1 yilu 11 kun va bir necha soatdan so'ng uchrataman. Demak, hayajonlanyapsan. Yo'q, shunchaki oldingi Enjimikin, yangi oilada meni unutmadimikin, bularni o'ylash qayg'uli. G'uncha gullar ochilgan bog' aro, bog' aro. Yig'layapsanmi? O'sha gullar bilan go'zal. Bugun yomg'irda shalabbo qilganim uchunmi? Meni kechir. Dil osor. Bo'pti, jiddiy bo'laman. Qani gapir, nima bo'ldi? JK uchun yig'layapsan, shundaymi? Xo'p, birdan tabassum qilding, qoyil. Agar sevgisi rost bo'lsa, shu yergacha keladi. Salom, Enjay, sog' omonmisan? Raqamingni va qayerdaligingni oyimdan zo'rg'a bildim. Iltimos, ko'rishaylik, aeroport yaqinida.